Доставка si olib keluvdim. Siz? Ne? Kim ekan u? Zopa. Uyalmaysanmi, otang tengi odam bilan bitta kvartirada, a? Qosh ko'zi qop qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q tungi kapalak, esiz. Oh, Einstein. Epstein. O'sha. Uyalmaysizlarmi, qizingiz tengi odam bilan bitta kvartirada, a? Puli go'sht deyman. Puli go'sht. Tinchlikmi? Qo'shmachi Roza opa. Siz uyushtirdingizmi bu uchrashuvni, a? Siz boylarga qizlarni topib berasiz-da. Topgan hunaringga sani. Причёска ni qara, sherkalla, Mufassaga o'xshaydi. Что за шум? В чем дело? Kim edi bu qari tullak? Guadalupani onasimi? Yo, bu хозяйка bo'lsa kerak, a? Sut ishni qo'ygan sizlarni. Uyalmaysizmi, xola? Qarisi bor uyni parisi bor deydi. Siz парочка qo'ygansiz. Tavba qiling. Dada? Siz kim bilan? Guadalupani onasi bilan. Yo, necha xonali uyingiz, ona? Ha. O'zbeklar bekorga qaynota kelin degan novella olmas ekan. Hayotdan olar ekanda, ha? Oh, sizlar bilasizlar nima yeyishni? Chef lavshasidan yeyapsizlarmi? Buni har xil ta'mi borda, ha? Ot go'shtidan, индейка lik, sirligi ham borda. Ot go'shtidan yeyapsizlarmi? Kuch bo'ladi-da, ha? E, bo'ldi qiling, e. Bu mani oilam bo'ladi. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Bular mani oyim, bular mani adam, buvim bo'ladilar. A, dadam nima qilyapti? Bizanikiga sovchilikka kelgandilar. Bo'ldimi endi, qizinglarni bermaysizlarmi? Ha, beradi, beradi, bermay qayerga boradi? Yo'q, dada, bermaydi. Nimaga bermaydi? Onasini sherkalla deb qo'ydim-ku. Ha, hovliqib o'l. Bilmadim. O'xshaydi-da.